السلام عليكم، حما حما جيب بكون سلبلان عجايب تام جي جي بوجان باونتي بيروجني لارنا دار لمزة. بسم الله الرحمن الرحيم. دمي قرق مسالة لارمزان برنچ يخش لاب قرش تروالش مزاكيري 300 غرام اون بر چو قشق رزر خريتل و 3 اش قشق ده كاكاواني يخش لاب ارالاشترب قيامز. انده الله خده 4 تخم چاقب katta katta tuxum tanladim. Kichiroq bo'lsa tuxumingizlar 5tasi sizlar ham bo'ladi. 200 gram shakar bilan yaxshilab 2 baravar bo'lib ko'payguncha mikser qilib olamiz. Bu biskvitdan men 2ta pishiraman. Alohida alohida qilib pishiraman. Xohlasangiz sizlar bitta qilib pishiradigan bo'lsangiz, unda bu massani 2 ga ko'paytirib bitta qilib qovarsangiz bo'ladi. Yoki kichkinaroq qolipda qilsanglar, shu bittani o'zini o'rtasidan bo'lib qilsanglar ham bo'ladi. Mani qolipim katta bo'lgani uchun men 2 ga bo'lib pishiraman. 2 ta ko'rish tayyorlab olaman. Mana yaxshilab mikser qilib oldik. Endi 100 ml qatiqqa bir choy qoshiqda chayni soda solib aralashtirib qo'yaman. Ko'pirib chiqquncha 100 ml sut sovuman. 100 ml o'simli yog'i. Endi mana ko'pirib chiqdi qatig'imizni solamiz. Yana mikser qilishda davom etamiz. Endi quruq mahsulotlarimizni boya aralashtirib qo'ygan kakao va unli massamizni hammasini elakdan o'tkazib solamiz. Birinchi mikser yoqmasdan aralashtirib olaman, uni sachrab ketmasligi uchun. Keyin mikserni yoqib, balans ko'risida aralashtirsak bo'ladi. Mana mikserlab oldim. Mana shunaqa quyuq suyuqligi massa bo'lishi kerak. Sekin tushib yig'ilyapti mana lopatkadan tushayotganda. Endi buni qolipimizga solamiz. Qolipimizning razmeri 28 ga 28 sm. Boy aytganimdek, katta qolip bo'lgani uchun men 2ta pishiraman. Sizlar xuddi shu massani kichikroq qolipda qilsanglar, o'rtasidan bo'lib ishlatsanglar, tayyorlasanglar ham bo'ladi. Qolipga savoldim. O'rtasini sal kamroq, chetlarini ko'proq qilib chiqazib qilsak, o'shanda tekisligi bir xil bo'lib chiqadi. Endi 200 gradusda qizigan duxovkaga 25 daqiqaga qo'yib olamiz. Ikkinchisini ham xuddi shu ko'rinishda tayyorlab olaman. Demak, krem tayyorlab olamiz ungacha. Krem uchun shakar bilan kraxmalni yaxshilab aralashtirib olaman. 200 gram shakar va 60 gram kraxmal ishlatdim. Bunga yarim litr sut soldim. Venchikda yaxshilab aralashtiramiz. Qumoq-qumoqlari qolmasligi kerak, silliq massa bo'lishi kerak. Endi gazga qo'yamiz, past olovda ushlab turamiz. Quyuqlashishni boshlash kerak. Mana quyuqlashishni boshlagandan keyin 120 gram sariyog' soldim. Issig'ida sariyog' erib ketadi. Sariyo erishi bilan bir stakan to'la kokos suvi strushka solamiz. Kokos suvi strushkani yirikrog'idan foydalanganingizlar yaxshiroq bo'ladi. Mana endi gazdan olsak ham bo'ladi. Mana shunaqa quyuq kasha holiga kelishi kerak. Endi salgina sovutib olamiz kremimizni. Mana bu orada bitta biskvitim pishdi. Ikkinchisini qo'yib yubordim. Endi kremimiz sal sovuq, ya'ni iliq holatga keldi. Endi bunga 200 ml sug'ishonli moloko soldim. Yaxshilab aralashtirib yuboramiz. Mikser qilishimiz shart emas.
Endi sovutish uchun buni xolodilnikka qo'yib qo'yamiz. Mana ikkala korjim pishdi. Sovutishga qo'ydim, sovutib oldim. Endi salgina balampas bo'lgan joylarini bir xil tekislikda qilib kesib olaman. Pirojnimizni ko'rinishi chiroyli, bir tekisda bo'lishi uchun salgina baland bo'lgan joylarini kesib tekislab olaman. Mana birinchisi, ikkinchisini ham xuddi shu ko'rinishda tekislab kesib olaman. Mana ko'rizlarimiz tayyor. Endi ularni yopishtirsak ham bo'ladi. Shirin suv bilan namlantirib olaman. Endi qolipimni qaytib kirgizdim, joylashtirib oldim. Krem chetidan oqib ketmasligi uchun, bir tekisda silliq bo'lib chiqishi uchun. Endi kremni hammasini solamiz va tekislab olamiz. Ustidan ikkinchi korjni joylashtiramiz. Teskari machasiga qo'ydim. Nimagaki ustidan glazur qo'yamiz yoki shokolad yoki glazur qo'yishingiz mumkin. O'shanda tekis silliq ko'rinish bo'lishi uchun teskarisiga qo'ydim. Buni ham suv bilan namlantirib olaman, shirin suv bilan. Endi shu holatida muzxonaga qo'yib olamiz. Muzxonada qancha ko'p tursa shuncha yaxshi. Bir kunga qo'yganingizdan yaxshiroq. Glazur tayyorlaymiz. 3 osh qoshiq shakarga 3 osh qoshiq kakao solaman. Kakaoni albatta elakdan o'tkazib solinglar. Endi bunga yarim stakan iliq sut solaman. Evenchikda yaxshilab aralashtiramiz. Mana silliq holga kelgandan keyin endi gazga qo'ysak bo'ladi. Bitta qaynab chiqquncha gazda ushlab turamiz. Tinmay aralashtirib turinglar, deyga olib ketmasin. Mana qaynab chiqishi boshladi. Endi bir osh qoshiqda sariyog' solaman va 100 gram qora shokolad soldim. Aralashtirib tursak, mana shokoladlari erib ketdi, o'zi tayyor bo'ldi glazurimiz. Bundan ko'p ushlasak quyuqlashib ketishi mumkin. Menda muzxonada 4 soat ushlab turaldim. Shoshayotganim uchun vaqtliroq oldim. Sizlarga aytganimdek bir kun tursa, kechasi bilan qolsa yaxshiroq bo'ladi. Endi ustiga glazurni quydim. Ko'rganingizdek, parcha qavatli glazurdan issiqlikda quydim, chunki biskvitimiz, tortimiz muzdek holatda marazilkadan chiqdi. Glazurimiz tez qotib qolishi mumkin ustida, shuning uchun issiq holatida quydim. Endi glazur qotguncha yana yarim soatga muzxonaga qo'yib oldim. Endi muzxonadan olib, chetlarini tekislab kesib olaman. Bo'y aytganimdek, kechasi bilan qoldirsanglar, kesayotganingizda pirojnilarni chetlari bir tekisda bo'lib, yana ham chiroyli bo'ladi. Xohishingizga qarab forma berib olsanglar bo'ladi. Xuddi shu bounty shokoladiga o'xshash qilib, uzunroq uzunroq qilib pirojni holiga keltirib oldim. Mana kesib oldik. Endi bularni chiroyli idishga yoki patnisga joylashtiramiz. Ustidan kokosli strushka sepaman. Mana
Mana pirojnilarimiz tayyor bo'ldi. Videom sizlarga yoqdi degan umiddaman. Videoga like bosishni unutmanglar, kanalga a'zo bo'lmaganlar, kanalimga a'zo bo'linglar. Keyingi videolarimda ko'rishguncha salomat bo'linglar.